Turkiston ahlining pir komili Hazrat Mir Alisher Navoiyga qulluq. Turk tilining jasadiga masih nafasi ila ruh hamda jon kiritgan Hazrat Mir Alisher Navoiyga qulluq. Xitodan to Xorasongacha bo'lgan turkiy ulusni Turkiston ahlini yak qalam etgan insonga qulluq. Qulluq ey shariat ilohasi, Atorudning sirli elchisi, munhi roz etkurgan nido, pinhoni ruhiy sado. Qulluq ey fasohat mulkining sohibqironi Nizomiddin Mir Alisher Navoiy.
Bu sakin go'shada Hazrat Navoiy ruhi bedor. Ulug' bobomizning hidoyat shami bu go'shaga bizni chorlasin. Majnunning hasrati yetaklasin Hazratimning poyiga bizni. Iskandar g'aribligin hikmati ko'ngil mulkimizni bunda yoritsin. Ayriliqdan faryod chekkan Farhodu Shirin bizni chorlasin. Bizni da chorlasin Hazrat Navoiyning abadiy yolg'izligi. Istiqlol quchgan vatanimizga tinchlik, saodat va ravnaq tilagan Hazrat Navoiyning ruhi qo'llasin. Uning nomini yod etib, ruhini shod etaylik, aziz vatandosh. Sher qoshida ne-ne qalblar yig'lagan. Sher uning qoshida nola chekib shod. Asrlar qarida nurday tug'ilgan biz ism sharifin e'zozlagan zot. Ungacha nima bor? Kim bor bu sirni sharh aylamak balkim shart emas hozir. Ming yilda bir kelgan ulug' shoirni ming yil davomida o'rgansak arzir. Tarix degani bu jang jadal emas. So'zdir u, so'zlarda aks etgan ma'vo. Balkim turkiyni ham birov til demas, Navoiy nazmidan tuymasa navo. Fikri bad kaslarni tahqir aylamak vas etishdek savob ilohiy ishni. Axir or emasdir ochiq so'zlamak. Juda kech angladik bu sham qo'shiqni. Ey Navoiy deya chorlar o'zini. Mehr va muhabbat Xudo yo'liga. Ey Navoiy, jahon ochar ko'zini, tilla tushgan kabi gadoy qo'liga. Uyg'oq shuur bilan xayolga tolsak, Navoiy va iymon uyg'un tushuncha. Shoirga biz qancha yaqin borolsak, Xudoga yaqinlab boramiz shuncha. Oh,
1488-yil. Alisher Navoiy Asroboddan Hirotga qaytadi. Ammo saroyda biron bir mansab egallamaydi. Bu davrda ham uni Asrobodga yuborilishiga sabab bo'lgan vazir Majdiddin boshliq kuchlarining mavqei baland edi. Xuddi shu yili Navoiyning tug'ishgan inisi Balx hokimi Darvish Ali podshohga qarshi isyon boshlaydi. Darvish Ali podshoh qoshida Hoji Majdiddinning e'tibori behad oshqoni, og'asi Amir Alisherning davlat ishlariga aralash imkoni qolmag'oni, uning mavqei pasayg'oni o'ziga ham ta'sir qilib, hokimiyatdan chetlatilmog'ini andisha qildi va podshohga dushmanlik yo'lini tutishga ahdu qaror qildi. Xoqon unga qarshi qo'shin tortdi. Fasad ahlining ba'zilari bu ishning Amir Alisher maslahati ila bo'lgani shubhasizdir dedilar. Sultan Husayn Mirzo Alisherdan ranjidilar. Ammo orada yuz bergan andishalardan so'ng Darvish Ali isyon yo'lidan qaytdi. Dastlab uni af etgan podshoh 6 oydan so'ng uni zindon band etdi.
Bu mashum voqealar sababidan Amir Alisher yana saltanat ishini butunlay tark etishga shaylandi.
1488 yil. Alisher Navoiy Sirojul Muslimin asarini yozadi. 1491 yil. Alisher Navoiy Majolisun Nafoiz tazkirasini yakunlaydi. Bu asarda u Sohibqiron Amir Temur va Temuriy shahzodalarining adabiyotga bo'lgan munosabati, olis va yaqin zamonaning yetuk fozillari va shoirlari Sultan Husayn Boyqaroning ijodiy salohiyati haqida ma'lumot beradi. Bu tuhfaki xush men ibtidosi birla, nazm ahlila taifi adosi birla, umid bukim umr vafosi birla, xatm aylagay men shoh duosi birla. Yil. Abdurahmon Jomiy vafot etadi va Alisher Navoiy ustozi va do'sti o'limiga bag'ishlangan marsiya, uning ijodi va faoliyatiga bag'ishlangan Xamsatul Mutahayyirin asarini yozadi. Charxning anjumanin har dam jafosi o'zgadir. Yulduzining har birin dog'i balosi o'zgadir. Tun ila kunduzki ko'ku qarodur anga libos. Tun azosi o'zgayu, kunduz azosi o'zgadir. Motam urmoqdim bu bog'ning Har guli satporadur, har birining kul bo'lib yongan qabosi o'zgadir. Ahli dillar pokiza gulshan sari mayl etdilar, chunki u gulshan subrla havosi o'zgadir. Yaxshilar nazdida bu dori fano chin joy emas, Yaxshilarga chin vatan davriy baqosi o'zgadir. Shu sabab jomi azal masti mayi orifi jom ayladi davriy fanodim chin vatan savri xiram. Thank you.
Yo,